Savol. 2 yildan buyon qo'l oyog'im og'riydi. Agar bo'yningga olsang tuzalib ketasan deyishadi. Men nima qilishim kerak? O'sha bo'yningga olsang deganlarni huzurida yurgan uchun og'riyapti. Xo'p, o'sha qo'l oyog'i og'risa, shu qo'l oyog'ini demak, davosini biladigan mutaxassislarning oldiga borish kerak. Bo'yningga olasan, palon piston deganlar hammasi jinlarning nomidan gapiradi. O'zi ham gapiradi, odamlarim bor deydi. Palonim bor, pistonim bor deydi. O'sha qo'l oyog'ing bo'yningga olmasang og'riradi deganni o'zidan so'rasangiz, qo'l oyog'i og'riyotgan bo'ladi o'zini. Bola chaqasiniki shunaqa bo'ladi. Ularda hech nima yo'q. Faqat safsata odamlarni aldash, 3-4 so'mini olishdan boshqa ularning ishi yo'q. Qarasin, qo'li oyog'i og'riyotgan bo'lsa, shamollagandandir, boshqadandir, mutaxassis tabiblarga murojaat qilsin. Ular biz tib tarafidan hamma tahlillarni qilib ko'rdik, tekshirib ko'rdik. Sizni qo'lingizni, oyog'ingizni og'rigani bizning mutaxassislikka to'g'ri kelmayapti desa, duogo'y, halol pok odamga dam soldirsin. Dam duoni ma'nosida. Dam solishni kasb qilib olish shariatda yo'q. Halol pok, ilmlik, Qur'ondan, Rasul akram alayhisolatu vasallamdan qolgan asar duolardan o'qib dam soladigan odam bo'lsa, shunga iltimos qilsin. Qilganda dam soluvchi mana bir qardoshim, o'zimga o'xshagan bir banda muhtoj ekan. Alloh shuni dardiga shifo so'rab, men duo qilyapman, shu duoyimni qabul qilgin degan e'tiqodni qilsin. Bemor ham Alloh shifo o'zingdan. Mani bir duosidan umidi bor qardoshim. Mani haqimda kasalimni tuzalishi haqida duo qilyapti, shu duosini qabul qilgin deb turish kerak. Ana shunda Alloh shifo bersa bo'ladi. Ana o'sha hadis voyatning 18-chi juzida bu narsalar batafsil bor, hammasi bor. Uni sifatlari qanaqa bo'ladi, nimalar bo'ladi, o'qib o'rganilsa, inshaalloh hayotda kerak bo'ladi. Mana shunaqa savollar keyin berilmaydi.